Siz bu insonlarni bir marta bo'lsa ham ko'rgan bo'lsangiz kerak. Birlari O'zbekistondan, birlari Qozog'istondan, yana birlari Tojikistondan. Men bu insonlarni shaxsan tanimayman, lekin orada videolar Reels'da chiqib qoldi. Kirib ko'rgandim. Demak, bular oktagonda bir-birlari bilan jang qiladi va yaxshigina pul topadi. Obro', obunachi yig'adi. Lekin ularning izohlarini o'qib ko'rganimda hayron qoldimki, haqiqiy jang oktagonda emas, balki izohlarda ekan. O'zbek, qozoq, tojik, qirg'iz bir-birlariga shu qadar la'nat aytayaptiki, bir-birlarini shu qadar haqorat qilyaptiki, bunaqa haqorat, bunaqa la'natlarni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam islomni olib kelishlaridan oldin hattoki mushriklar bir-biriga bunchalik qilmagan. Bu chindan ham musulmon jamiyatimi? Undan tashqari, hozir poygachilar urf bo'lgan. Respublika bo'yicha yoki boshqa davlatlar o'rtasida poyga o'tkazishadi va bu poygada yaxshigina pul, mashina tikishadi. Bu qimor. Undan tashqari katta qimor kompaniyalari bilan hamkorlik qilishadi. Yaxshigina pul va obro'ga ega bo'ladi. Lekin bularni kuzatayotgan va ularga izoh yozishda bir-birlari bilan qavmparastlik qilib haqoratlashayotgan siz birodar, nimaga ega bo'lyapsiz? Ega bo'lganingiz yo pul emas, yo ovqat, yo kiyim emas, faqatgina o'zingizga gunoh va la'nat olyapsiz xolos. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: kim birovni millatparastlikka chaqirsa, u bizdan emas. Kim millatparastlik holida vafot etsa, u ham bizdan emas deydilar. Yana bir hadisda aytadilarki: ey odamlar, ogoh bo'linglarki, albatta Robbingiz faqat bittadir. Otangiz ham bittadir. Arablar ajamlardan ustun emas. Ajamlar arablardan ustun emas. Qizil tanlilar qora tanlidan ustun emas. Qora tanlilar qizil tanlilardan ustun emas. Ustunlik faqat taqvodadir. Yetkazdimmi dedilar. Insonlar aytishdi: "Ha, yetkazdingiz, Allohning rasuli" deyishdi. Birodarlar, agar biz musulmon jamiyati mana shunday tarqoq bo'lib, bir-birimizni qishloqi, shaharlik, tojik, qirg'iz, qozoq deb ayblab yuraversak, qachon nusrat keladi? Qachon musulmonlar birlashadi? Bunaqa ketishda musulmonlar davomiy boshqariladigan xalq bo'lib qolaveradi, boshqaruvchi emas. Xulosa o'zingizdan. Assalomu alaykum.